Kullasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Yaxshilik bilan tugamagan har qanday voqeaning davomi bor. Voy, amakijon. O'tiravering. Usmon qayerda? Dorixonaga tushib ketuvdilar. O'zgarish bormi? Yo'q. Shahrizoda ham Feruze yap. Uzge kime yaptı? Ama ki can, bu da halası yakışı bu kalış hadi. Kup sıkılmayayım. İtken iskesi. Gelin. Bilas mı nege bunlar bu ahval geçişti? Ben edim. Haması gibi bayım dorma. Eğer Yaxshi odam bo'lganimda. Birovni haqqiga xiyonat qilmaganimda. Oilammi, farzandimmi qadriga yetganimda. Men bu ahvolga tushmasdim. Men qilgan gunohlarim uchun ular javob berishyapti. Shahrizoda dedim ayib. Yalishish narsa ko'rmadi. Bekorga aytishmasa kerak. Haram lukma bilen aile bakım bu miydi de? Haram, her bir yukma seken. Ama ki can o size bilemeyin. Hamme iş Allah'tan ku. Huda halesi dua kılıylik. Hamme siyakşı boladı. Burar nersi yediyiz mi? O katıp geleyim mi? Hiç nersi yemeyim ha. Bo'lmasam, hozir men sizga suv olib kelaman. Shahrizoda. Qizim. Mani tashlab ketmanglar. Assalomu alaykum tog'a. Chaqirgan ekansiz. Bahrom. Qanaqasiga shuncha ish bo'ladi-yu, men bexabarman. Men senga nima degandim? Tayinlamaganmidim axir? Bu ishlarga aralashma deb. Hammasini aql bilan o'ylab hal qilamiz deganmidim? Mana O'z boshimchalik bilan harakat qilding, nima bo'ldi? O'zing sezyapsanmi? Shu kunlarda juda ham o'z boshimcha bo'lib ketyapsan. Xohlagan ishingni qilasan. Xohlagan narsangga o'zing qaror chiqarasan. To'g'ri. Uzr. Men bunaqa bo'lib ketadi deb o'ylamadim. To'g'risi. Atrofimdagi bolalarni İşonchli deb o'yladim. Ey, Bahrom. Bu hayotda-chi? Kerak bo'lsa, soyangam qorong'i tushganda seni yolg'iz qoldiradi. Qanaqasiga? 3-4 kun oldin tanishgan odamlaring senga sodiq bo'lishi mumkin. Hech shuni o'ylab ko'rdingmi? Bu to'satdan oldimda paydo bo'ldi. Nimaga ekin deb sababi bilan qiziqmadingmi? Tog'a, uzr. Koshki edi shu uzring bilan nimadir o'zgarib qolganda.
Hech narsa o'zgarmaydi baribir. Endi bu narsani shunda qoldirib bo'lmaydi, Bahrom. To'g'ri. Biron-bir yo'lni o'ylab topamiz. Bo'ldi. Sen endi aralashma. Bahrom. Endi bundan keyin bunaqa ish qilishdan oldin ko'zingni oldiga oilang, bola-chaqangni keltir. Xo'pmi? Nahotki shuncha ishdan keyin ham ko'zing ochilmasa, Bahrom. Tog'a. Uzr. Men siz uchundim. Bo'pti, borishing qil. Xo'p. Эх, Бахрам, Бахрам. Алло. Алло. Лаби Усман аке. Касалхонадамсан? Ха, шу ердеман. Яхшимы, бирор-бир ўзгариш борми? Йо, ўша-ўша, кутяпмиз. Мен ҳам ҳозир ишларимни вақтлиқро тугатиб боришга ҳаракат қиламан. Майли, бемалол ишларингизни тугатиб келаверинг. Barbar, bu yerda bo'lganingiz bilan hech narsa o'zgarmaydi. Sanam uyiga bor. Bu holda yurma, toliqib qolishing mumkin. Qanaqa qilib uyiga boraman? Ularni yolg'iz tashlab keta olmayman, Usmon aka. Xo'p. Mayli, ehtiyot bo'l. Ovqatlandingmi? Yeganman, xavotir olmang. Bo'pti, ko'rishamiz. Ehtiyot bo'l. Telefon qilib tur. Bo'pti, xo'p. Charchamang, yaxshi ishlang. Hey! Namuncha hamma joy rasvo, ha? Nima degani bu? Ishlamaysizlarmi pul olgandan keyin? Birov kelsa nima degan odam bo'laman? Tez-tez bo'l. Oo, vaqt. Sen otaxon? O'zingdan boshlig'iga savol deyimmi? Yo'q, ota. Bolalarga ozgina tarbiya soati o'tkazyapman-da. Bo'pti, bor oshxonaga qarashib turasan. Faqat boshliq bo'lmasdan. Tushundingmi? Xo'p, ota. Xo'p bo'ladi. Vaqt aka. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, mehmon? Ichkariga kirib turing. Hozir kiraman. Xo'p bo'ladi. Marhamat. Keling, marhamat. Marhum boy, nima bo'ldi? Otaxon. Hammasini aytganingizdek a'lo darajada bajarib qo'ydim. Qayerga borishni, vaqtini aytsangiz, o'sha yerga bolalarim oborib berishadi. Hozir shu o'zingda turib tursam. Nima qilish kerakligini keyin o'zim aytaman. Xo'p. Yaxshi ish qilding. O'zingni oqlading, gap yo'q. Marhum boy. Otaxon, bu hammasi siz uchun. Yuring, bir piyola choy ichamiz. Nishonlaymiz. Xo'p. Zerikmayapsanmi? Yo'q. Hozir choy damlay. Shohista. Hayotimda yaxshi inson paydo bo'ldi deb o'ylagandim. U meni fikrlashimni, dunyoga bo'lgan qarashimni hamma-hammasini o'zgartirgandi. Adashman. O'zing bilasan, shu paytgacha hech kimga imkon bermagandim. Oy,
Negadir? Shu bolaga nisbatan ko'nglimda nimadir paydo bo'lgandi. Bilsam, u butunlay boshqa inson ekan. Kelib-kelib senga ham shunaqa ish qiladimi? Esingdami? Kafeda mandan u bolani qizg'anganding. Nimaga bunaqa bo'ldi deb mani noto'g'ri tushunganding. U bola uyimizdan pul o'g'irlagan. Nima? Una hali bunaqa ishlari ham bormi? Afsuski ha. Nimaga bu haqda hech kimga aytmagansan? Birgalikda chorasini ko'rsak bo'lardi-ku. Ayta olmadim. Chunki u meni qo'rqitdi. Agar bo'lgan ishlardan kimdir xabar topadigan bo'lsa, oilangdagilarni ham yo'q qilaman deb tahdid qildi. To'g'risi qo'rqdim. Dugonajon, kechir meni. Seni ham noto'g'ri tushundim. Bolalikdan birga katta bo'lgandik. Bitta yigitni deb oramizga sovuqchilik tushishiga sal qoldi. Kechir, dugonajon. Qo'yver. Yomon narsalar haqida o'ylama. Endi hammasi yaxshi. O'zi yaxshi ko'rasan uni. Bilmadim. Aqlimni qul uni yomon dedi. Lekin yurakim. Mayli, qo'y, nima bo'lsa bo'ldi. Shuncha yomon ishlar ortda qolgan bo'lsin. Ke, choy qo'yib beraman. Oy, rahmat. Ozgina tinchlanasan. Qanaqasiga Qodirxon aka hujjatlarni to'g'ri qilgandim. Hech qanaqa muammo yo'q edi. Qanaqasiga bunaqa bo'ldi? Rachet. Mana, o'zing eshit. Alo, Rabbiya Qodirxon aka. Menga qara, haligini nima bo'ldi degandim? Qodirxon aka, xullas, chegaradan o'tib kelayotgandik. Hamma hujjatlarni ko'rsatdik. Hujjatlarda muammolar bor ekan. Keyin otlar ushab qolishdi. Yarim kun yerda qolib ketdik. Otlarni keyin kelib olib ketishimiz aytdi. Xullas bilmadim, shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Otlar ushlab qolishdi. Bo'pti, mayli, o'zim qo'ng'iroq boraman. Qanaqasiga yetib kelishi mumkin emas. Shaxsan o'zim nazorat qilganman, Qodirxon aka. Hamma hujjatlarni joyda qilganman. Muammo yo'q edi hech qanaqa. Mani o'zing eshitib turibsan-ku. Men tushunmayapman. Nima bo'lyapti o'sa? Hamma hujjatlari joy-joyida bo'lsa, nimaga bunaqa narsa bo'lishi mumkin? Bu yerda nimadir bor. Menga qara, Rashid. Bu otlarning qancha turishini bilasan-ku. Bu zotdor otlar bo'lsa, nimalar bo'lyapti o'zi? Bu yerda Bahrom qovunchirib o'tiribdi. Qodirxon aka, asabiylashmay. Hamma hujjatlar joyida, hammasi taqib qo'yilgan. Menimcha, anularni ishi. Chunki shuncha paytdan birin otlarimiz o'tib kelardi, hech qanaqa muammosiz. Rashid, tez tekshir, tez aniqla. Kim olgan, kim qilgan bu ishni, nima bo'lgan o'zi? Hammasini bilish kerak. Tushunmadim. Yoki anularni ishmikan? Shu javob qaytarmaganimizga bular haddidan oshyapti shekilli. G'irromlik qilmaganimiz uchun ular bizni qo'rqoq deb o'ylashyaptimi?
Yo, hammasini hal qilish kerak. Hoziroq ishga kirish, Rashid. Hammasini aniqla. Otlarni topishimiz kerak. Tushunarli. Bo'ldi, hal qilamiz. Siz asabiylashmang. Hal qilaman. Abduvohidni hamma aytgan ma'lumotlari to'g'ri chiqyapti. Xo'p. Siz aytganingizdek kuzatyapman. Hammasi yaxshi bo'lyapti. Aha. Keyin siz aytgan ukaxoningiz ham keladi. O'zim kutib olaman. Agar yana nimadir xizmatlar bo'lsa ayting. Hozircha yo'q. Bo'pti, sen boraver. Xo'p bo'ladi. Kerak bo'lsa seni chaqiraman. Yaxshi. Voy bo. Dahshat ko'bu. Dilmurodmi? U nima qilyapti? Otaxon, sizni bir yigit so'rab ketdi, tanimadim. Mayli, chaqir. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Senga yigitlarim tushuntirishgandir, ha? Tushuntirishdi. Xo'sh, rozimisan? Roziman. Rozi bo'lmaganingda agar oilangdagilar ziyon ko'rishi mumkin edi. Baribir rozi qilardi. Men sizni yaxshi tushundim. Shungan bo'lsang bugundan, hozirdan ishni boshla. Boshda bo'lib tur, o'zim chaqiraman. Xo'p. To'xting. Siz bilan qayerdadir uchrashmaganmizmi? Yo'q. Aniqmi? Ha, aniq. Men sizni ko'rganman. Qayerda? Aniq. Men adashishim mumkin emas. Balki kimgadir o'xshatgandirsiz. Balkim. Bu yerga qanday qilib kelib qoldingiz o'zi? Chaqirtirishdi. Uzr, men bu yerda bo'lib tura qolay. Bekordan bekor kelmaysan. Senda bir gap bor. Rashid. Bahromni bu qilgan ishidan keyin hamma ishlar chigallashib ketdi. Mana ularga hech qanaqa javob qaytarmasdan fursat poylaymiz degandik. Endi menimcha fursat poylaydigan joyi qolmadi. Tezroq harakat qilish kerak. Ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Bu yerda Kenayin. Bu yerda Bahrom. Bu ifloslar to'xtamaydiganga o'xshaydi. Bulardan hali ko'p narsani kutish mumkin. Bir narsa qilish kerak. Faqat juda ehtiyot bo'lib harakat qilish kerak. Bu musobaqada qilgan ishi uchun Mo'g'ullik yo'lida yurgani uchun har xil bo'lar bo'lmas ishlarni qilayotgani uchun endi javob qaytarish payti keldi.
Bo'ldi. Endi bunaqa yurmaymiz. Gap tamam. Bo'ldi, men tushundim. Hammayam. Yaxshilikni tushuna vermas ekan. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Ha, havolar isib, hovliga chiqib qolibsiz, ha? Maza-maza sizga mazada, aka. Abduvaqt. Men seni bir soatdan beri kutib o'tiribman. Nima gap? Zo'r yangilik bor. Xo'sh, sizning taxminingiz to'g'ri chiqdi. Qodirxon akammi, chet eldagi otlari bor-u? Mo'g'illi qo'lida ekan. Qosimniku. Bilaman nimaga dushmanligini. Lekin mo'g'il nega tog'amga dushmanlik qilyapti? Men unisini bilmayman. Haligi yaqinda ular otlarni qayergadir, qaysidir fermaga olib borar ekan. Aniq mı? Aniq. Ha. Uchkaga yoza olmadim. Vaziyat shuni taqozo qildi. Mayli. Asosiysi bilibsan-ku. Ha? Faqat ular otlarni olib chiqadigan kunini vaqtini bilib bersang bo'ldi. Muammomi shu. Bilib beraman. Ha, Bahrom aka. Men ketmasam bo'lmaydi. Orqamdan odam tushganini bilasiz. Kayfiyatni ko'tarib yuring, hammasi joyida bo'ladi. Mayli. Bo'pti. Yaxshi bor. Malika. Malika. Gaplashib olishimiz kerak. Siz bilan gaplashishni ham xohlamayman, eshitishni ham xohlamayman. Bilaman, menda xafasan. Men u qizni qo'yib yubordim, ketdi. Endi nima farqi bor? Keting iltimos. Malika. Mani eshitgin. Men sizga aytdim. Sizni eshitishni xohlamayman. Siz. O'g'risiz. Kuyov bola yaxshimisiz? Jamila yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Uydagilar tinchmi? Ha, tinch. Yurishibdi. Xudoga shukr. Sizni bu yerga kelganingizdan hech kimni xabari yo'qmi? Yo'q, tinchlikmidi? Yo'q, o'zim shunchaki so'radim. Qodirxon akani chet eldan keladigan otlari kelmaganidan xabaringiz bormi? Ha. Eshitgandek bo'ldim. U otlar mo'g'illi qo'lida ekanligidan ham xabaringiz bormi? Tushunmadim. Bu narsalar menga nima aloqasi bor? Yo, sizning xabaringiz bormi? Yo'q. Siz tog'ingiz bilan yarashishni xohlaysizmi? Ishga qaytishni xohlaysizmi? Ha. Mana sizga fursat. Bu xabarni shaxsan siz yetkazasiz. Tog'ingizga ham yaxshi bo'ladi, o'zingizga ham yaxshi bo'ladi. Bu narsadan hech kimni xabari yo'qmidi? Bahrom akaning xabari bor. Mendan oldin Bahrom akam aytib qo'ysa-chi. Bu yog'ini o'ylamanman-ku. Ba'zida ishlamay turadi. Hozir hal qilamiz.
Rahman aka, yaxshimisiz? Rahmat. Ofisdamisiz? Ha. Ha, bitta zarur ish bor edi. Qanaqa ish? Hozir yetib boraman. Ha, bo'pti-ki. Xo'p. Bahrom aka yotig'i bilan tushuntirib, keyin o'zim qo'ng'iroq qilaman. Kelishdik? Kelishdik. Xo'p. O'tiring, o'tiring. Joylashib oldingizmi? Ha, rahmat. Hozircha ish yo'q. Bir iki kunda ishlar boshlanadi. Nima ish qilish kerakligini o'shanda aytaman. Faqat ehtiyot bo'ling. Xato qilishga haqqingiz yo'q. Agar xato qilsangiz, otag'on sizni kechirmaydi. Bo'ldi, men sizni tushundim. Agar nimadir kerak bo'lsa, mendan so'rayverasiz. Arzimagan muammolarni deb otag'onni bezovta qilish kerak emas. Yaxshi, tushunarli. Unda sizga ruxsat. Boraveray. Xo'p. Kiring. Assalomu alaykum, tog'a. Sizda muhim gapim bor edi, tog'a. Jamshid. Hozir kayfiyatim yo'q. Chiqib keta qo'y. Bor. Tog'a, hozir aytmasam bo'lmaydi. Xullas, chet eldan kelayotgan otlaringizni anu mo'g'ul hammasini to'xtatib qo'ygan. Hozir adashmasam, otlaringizni ham o'sha odam olib qo'ydi. Men shuni aytmoqchi edim. Boshqa gapim yo'q. Shoshma. Sen bu gaplarni qayerdan eshitding? Abduvohid akam aytdi. Abduvohid akam hozir mo'g'ullar orasida ishlayapti. Shularni hammasini eshitgan ekanlar. Lekin otlarni qayerdaligi haqida hech qanaqa ma'lumotim yo'q. Yaxshi, boraqa. Alo. A, Shuhrat, yaxshimisan? Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Nima gap? Yaxshimisiz, yaxshi. Tinchmi? Oyim yaxshimilar? Ha, o'zim shunchaki xalaqvor so'raydi, qo'ng'iroq qilgandim. Yo'q, uncha yaxshi. Qachondan beri? Hech ham o'zingdan o'zing qo'ng'iroq qilmasding-ku? Yo, muammoing bo'lsa telefon qilarding yoki pul kerak bo'lsa? Gapir, nimadir bo'ldimi? Yo'q, ne unaqa deysiz, hech narsa bo'lgani yo'q. Xo'p, mayli, yaxshi ishlang. Xo'p. Xo'p. Oy, tushunmadim. Nima qilyapsiz bu yerda? Yana gap olyapsizmi? Yo'q, uni agar yuragim og'rib qoldi. Aynan men gaplashayotgan paytda og'riydi-da yuragingiz. Yo'q, yo'q, tug'ma bu, tug'ma. O'zi ba'zi-ba'zida og'rib turadi. O'zi sizdan so'ramoqchi edim. Hayotingiz yaxshimi? Muammoyiz yo'qmi? Nima? Muammo bo'lsa, hal qilib berarmidingiz? A? Yo, endi hech kim yomon gapirmayaptimi, deyapman-da. Kimdir nimadir deyish kerakmi? Anu, Matluba bor-u, o'sha sizni yomon ko'radi-da. Menga qarang, aql xushingiz joydami? Matluba komada bo'lsa, qanaqa qilib yomon gapiradi? Qoching, dori pori ichib oling. Yetuvdir.
hiç narsa demabdi. Chuvrindi. Bahrom aka. Ano Jamshid nima ekibdi? Otlarni kim to'xtatib qo'yganini? Bu ishga kim aloqasi bor? Xullas hammasini Jamshid aniqlabdi. Ha, yo'g'i? Ha. Taxmin qilganimizdek, bu ishlari boshida o'sha mo'g'ul turgan ekan. Xullas, hammasi mo'g'ulli ish ekan. Otlar qayerda ekan hozir? Bundan esa hech kim xabari yo'q. Abduvohid o'sha yerda hamma gapni eshitgan. Keyin kuyovga aytgan. Jamshid shularni yetkazish uchun tog'am oldilariga kelgan. Agar o'sha sotqinligi bo'lmaganda Jamshid ham ishi yaxshi bo'lardi. O'sha ishni bekor qildi u. Uni ham majbur qilishgan ko'rinadi. Lekin baribir Jamshiddan ehtiyot bo'lish kerak. Sababi ular tomonga bir qadam tashab qo'ydi. To'g'ri. Alo, ha Qodirxon aka. Rashid, tez xonamga kir. Xo'p. Mani Qodirxon akam chaqiryaptilar. Yuring. Yo, o'zing boraver. Qara rahmatullah. Mendan keyin bu yer hammasini mana shu nabiram boshqaradi. Men o'lib ketgandan keyin buni hurmatini joyiga qo'yib qo'yish kerak. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi. Faqat mana shuni deb yashadim xolos. Menga bitta kofe olib kel. Menga ham bitta kofe. Otaxon, nabiras xuddi o'zingizga o'xshaydi. Danagidan mag'zi shirin. Ot izini faqat toylar bosadi. Tushunarlimi? Tushunarli. Ha, asal bo'lam. Men kofe olib kela qolay. Mana shu joylar hammasi seniki bo'lam. Tushunarlimi? Seniki bo'ladi bolajonim. Tushunarli. Faqat seniki. Ha. Qodirxon aka. Kir Rashid. Gaplashdim. Bolla ishlashyapti. Shoshma, shoshma. O'tir ol. Xullas. Otlarning hammasi mo'g'ilning qo'lida ekan. Qayerda nima maqsadda olganini hammasini aniqla. Bularni tayiga yetishimiz kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Hop. Ular haddidan oshib ketdi. Lekin ehtiyot bo'lish kerak. Bu juda ham qaltis ish. Bunaqa paytda endi aqlni ishlatish kerak. To'g'ri. Anu otlar qimmatbaho dedingiz-ku. Rashid. Aslida bu otlar qimmatbaho otlar emas. Oddiy otlar edi. Men shunchaki ularni nima maqsadda va nima qila oladi deb shu ishlarni qilgandim. Qimmatbaho otlar endi yo'lga chiqadi. Lekin baribir nishon bizni atrofimizda. Bu ishda ko'rinib turibdi. O'zing ham bilib turibsan, xushyor bo'lishimiz kerak. Bularni hammasini aniqla. Xo'p.
Nima bo'ldi Jamshidbek? Gaplashdingizmi? Gaplashdim. Hammasini aytdim. Xo'sh, nima dedilar? Sen bu narsadan qayerdan eshitding dedilar. Nima dedingiz? Vaqt akam aytdilar, mo'g'ullar orasida mana shunaqa gaplar yuribdi, eshitib qoldim dedilar dedim. Hamma bo'lgan voqealarni aytib berdim-da. Xo'sh, nima dedilar? Kechirdilarmi? Ha, jahllaridan tushdilar-yu, lekin boshqa hech narsa demadilar-da. Hamayli. Ey asosiysi, vaziyat ancha yumshabdi. Ha, yaxshi, Xudoga shukr. Yana bir marta kirsangiz, hammasi iziga tushib ketadi. Jamshidbek, sizdan bitta iltimosim. Boshqa bunaqa xato qilmang. Bu siz qilgan xato katta xato hisoblanadi. Aslida buni kechirib bo'lmasdi. Bu eng kerakli bo'lgan paytda qilgan xiyonat hisoblanadi. Mayli. Tushundim sizni. Ketdik uni qibosi. Ketdik. Nahotki ko'ngil berib adashdim. Men ko'ngil bergan inson shunchalik yomon bo'lib chiqsa-ya. Yoki men xato qildimmi? Mening xatoyim. Ko'ngil bermasligim kerak edi. Men ishonganim. Shunaqa yomon inson bo'lib chiqadi deb o'ylamagandim. Malika. Gaplashib olaylik. Sizni eshitishni xohlamayman. Eshitishing shart. Bilaman. Xato qildim. Men shunaqa yomon insonman. Ko'p yomonliklar qildim. Lekin hamma ham xato qiladi-yu. Buni o'zgartirsa bo'ladi. O'zgarmaysiz. O'zgaraman. Siz og'ir gunoh ish qildingiz. Bilaman. Lekin hamma o'zgaradi. Lekin bu o'zgarishim uchun seni yordaming kerak. Bir o'zimni qo'limdan kelmaydi. Sen yonimda bo'lsang o'zgaraman. Yoningizda bo'lsam o'zgara olasizmi? Ha. Xo'sh. Kechirdingmi? Ko'ramiz. Bilaman. Mendan qancha xafa bo'lsang arziydi. To'g'ri tushunaman. Ertaga birga tushlik qilaylik. Buni o'ylab ko'rishim kerak. Xo'p. Menimcha amalda. Musobaqada g'iromlik qilib yutdingiz, indamadik. Endi bu yo'lga o'tdingizmi? Menga qarang, Umarboy. Sizga 2 kun muhlat. Hammasini joy-joyiga qo'yib qo'ying. Bu qilayotgan ishlaringizni javobsiz qoladi deb o'ylayapsizmi? Hech qachon. Siz hammasi uchun javob berasiz. Sizdan hammasini talab qila olamiz. Vaqt ketdi. Siz bilan 2 kundan keyin gaplashamiz. Bahrom, sen bola, ko'p o'zingdan ketma. Ahvollari yaxshi, o'ziga kelishdimi? Biz qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Bilaman. Men yaxshi odam emasman. Yomon odatlarim ko'p. Lekin buni to'g'rilasa bo'ladi. Bahrom. Yolg'iz qolmoqchiman. Sen xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin
oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratgan egam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. O'zi bekorga aytishmasa ekan. Sichqonni o'lgisi kelsa, mushuk bilan o'ynashadi deb. Hammas joyda, hammas joyida bo'lsa, bilib-bilib ishini qil. Kuning qolmasin. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Noradan biror xabar bormi? Bilmayman, bilmayman. Bir o'zin bergani qimmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi. Mandasin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Siz men uchrasmi yo'qmi? Koshonamizga xush kelibsan. Oyligini qachon olar ekansan? Oy, oyi, o'zi endi 2 hafta bo'lgan bo'lsa ishga kirganimga olaman bir oy bo'lsa. Dunyo asli sinov, so'qmoqlari ko'p. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib torsang-da azob, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Biz ishimizga aralashmay, xo'pmi? Bu bizni oilamizning ishi. O'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.